بسم الله الرحمن الرحيم طويل الشوق يبقى في اغترابي فقير في الحياة من بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته asror asrouamo ulug'larning sirlari deb nomlanadigan darsimizni navbatdagisiga xush kelibsiz biz bu darslarimiz orqali ulug' ajdodlarimizni siyratlarini va ularni mana shu og'lilikka olib chiqqan sabablar omillar sirlarni basqitmoqchimiz bu ulug' ajdodlarimiz o'zlarining siyratlari bilan bizga nima ish qilsak qanday yo'l tutsak yuksaklikka yetishimizni ta'lim berishdi bir narsaga e'tibor beraylik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam zamonidan keyin zamoni saodatdan keyingi avvalgi asrlarda mana shu ulug' insonlarni adadi juda ham katta bo'ldi ammo keyingi davrlarga kelganda mana oxirgi to'rt yuz yilda oladigan bo'lsak bu ummatni ichida mana shunday bir ulug' insonlarni chiqishi ozayib ketdi agar bo'lsa ham barmog' bilan sanaladigan darajada oz bo'ldi bir paytlar ummatul muhammadiya insoniyatni ichida peshvo ummatlardan edi ummatlarga xalqlarga boshliqlik qilar edi lekin taassuf oxirgi asrlarda biz insoniyat karvonini orqasida qolib ketdik ammo endi birodarlar biz dinimizga qaytish kerakligini yuksaklik va oliylikni faqatgina allohni manhajini ushlasakkina shu narsaga erishishligimizni angladik o'zimizga ulug' ajdodlarimizni ibrat namuna qilib olishimiz lozimligini bilib boryapmiz bu darslarimiz ana shu ulug' ajdodlarimizning hayotlarini va ularni yuksaklikka olib chiqqan sirlar va sabablarini o'rganishimizga yordam beradi o'tgan darsimizda hadis ilmining sultoni imom buxoriy rahmatoullohi alayhi haqida dars boshlagan edik bugun davom etkazgan bo'lamiz alloh az va jain kitobidan keyin bandalarning qo'li bilan yozilgan eng afzal kitob bu Jami'us sahih sahihi buxoriy imom buxoriyning eng ulug' kitobi biz ulug'likka olib boradigan sabablarni zikr qilganimizda umrini avvalida inson o'ziga ilmni jamlashligi mana shu ulug'likka olib boradigan sabablarni o'zida jamlashi kerakligini aytib o'tdik undan keyin esa ana shu ulug'likni keyingi siri shu o'zi olgan narsasini xalqqa ummatga tarqatishligi kerak ayrim holatlarda ko'ramiz ayrim tolib ilmlar yillar davomida o'qiydida o'qib bo'lganidan keyin shu olgan narsasini to'plagan narsasini ummatga xalqqa bermayotganligini balki faqat o'zi bilan ovora bo'lib qolayotganligiga guvoh bo'lamiz ayrim holatlarda albatta bu achinarli hol birodarlar albatta bu ahli ilm uchun bu komil bo'lmagan surat birodarlar o'rgandikmi endi xalqqa berishligimiz kerak agar bizni yillab o'qiganimiz bozorga olib borib shu yoi to'xtatgan bo'lsa o'qimasdan turib bozorga borib ishlasa ham bo'laverardi bir hunar tirikchiligi bilan ovora bo'lib ketgan bo'lsak Ha, bu tirikchilik bilan o'qimasdan mashg'ul bo'lib ketsa ham bo'lar edi demak ulug'likni sirlaridan bittasi kishi hayotini avvalida o'ziga ilmi jamlashligi va jamlab o'tgandan keyin bir o'ttiz yoshni ustini oling uyog'i endi berishlik kerak berishlik kerak imom buxoriy o'zining jomi sahihini birodarlar 600 yuz mingta hadisni ichidan tanlab oldi 4000 mingga yaqin hadis endi mana shu jomi sahihni sahih buxoriyni kitob qilib shakllantirishida imom buxoriy qanchalar diqqat e'tibor qilganligini va qanchalar o'ziga talabchan bo'lganligini bir ko'rib qo'ying imom buxoriy o'zini mana shu kitobini jamlashida roviylarning rostgo'yligi ishonchli ekanligiga qattiq e'tibor bergan ana shu mana shu roviylarni qattiq tekshirishliga bitta misol imom buxoriy falon joyda bir odam hadis rivoyat qilganligini eshitdida shu hadisini eshitishlik uchun haligi odamni oldiga bordi bir qishloqda yashaydigan odam ekan bordi borsa haligi hadis rivoyat qildi degan kishi ulovi qochib ketib uulovni quvalab yurgan paytda boradi qarab tursa haligi odam ulovini o'ziga chaqirishlik uchun etagiga xuddi bir yem solgandek qilib etagini ko'tarib hayvoniga ko'rsatib chaqirayotganini ko'radi etagida hech narsa yo'q endi hayvonni oldayapti ulovni ol deyapti shunda imom buxoriy uni ko'rib turib hayvoniga yolg'on ishlatgan kishi rasulullohga ham yolg'on ishlatmaydi deb ishonmayman dedi hadisni ommay ketdi ya'ni imom buxoriy shu darajada hadislarni roviziga talabni qattiq qo'ygan imom buxoriyni sharti mana shu hadis jamlashlikdi imom buxoriyni sharti boshqa muhaddislarni shartidan farq qiladii u kishini shartiga ko'ra bir odam ikkinchi odamdan hadis eshitib rivoyat qilgan bo'lsa shu ikkala odam bir biri bilan ko'rishligi kerak bu buxoriyni sharti faqat boshqa muhaddislar bir birini ko'rmagan bo'lsa ham yani, falonchi aytibdi deb turib bir odam eshitsa ham aytavergan lekin imom buxoriy ikkalasi bir biri bilan ko'rishgan bo'lishligi kerak degan shartni qo'ygan va qaytarib aytamiz bu shart faqat imom buxoriyda edi mana shunday og'ir shartlar bilan qiyin shartlar bilan yigqan hadislarini ham o'zini jomi sahihiga sahih buxoriga kiritayotganda yuz elliktadan bittasini olyapti yana har bitta hadisni shu kitobga kirgizishdan avval g'usul qilyapti ikki rakat namoz o'qib turib keyin kirgizyapti bu qanaqa mehnat birodarlar ikki rakatdan o'qisa sakkiz ming rakat namoz o'qigan bo'ladimi shuning uchun bu kishilar haqida gapirayotganda hurmat bajo keltiraylik akalar demak imom buxoriy o'n olti yoshida sahihi buxoriy jomi sahihni yozishshga kirishdi aytadi o'zi haqida o'n olti yoshimdan boshlab boshqa kitoblarni ham yozishga kirishganman ulardan qazoabyana rasulullohning masjidida masjidi nabaviyda rasulullohning qabrini oldida o'tirib attarih kitobini yozganmani yana aytadi tarixda ismi zikr qilingan odam borki shu kishini orqasida bir qissa bor ya'ni men keltirgan hadislarda kimlar rivoyatida qatnashgan bo'lsa mana shu roviylarni har bittasini hayotidan bir qissani bilaman deydi lekin u qissalarni kirgizib o'tirmadim kitob cho'zilib ketmasligi uchun demak har bitta roviy haqida bir qissani hikoyani bilaman deydi lekin buni aytgan emasman muhammad ibn abi hotim buxoriyga aytdi siz kitoblaringizga kiritgan hamma hadisni yodlaganmisiz yoddan bilasizmi buxoriy rahmatullohaliy uni ichidagi hammasi yodimda nimani yozgan bo'lsam esimda har bitta kitobimni 3 martadan yozib chiqqanman ya'ni elga taqdim qilishdan avval 3 marta yozib keyin elga chiqarganman 600 ming hadisdan 4000 tani tanlab olishlik albatta mashaqqatli ish edi 150 tadan bittasini tanlashlik kerak qaysi narsaga e'tibor berish kerak nimalarni rioyasini qilishlik kerak shoshilish kerak bo'lmagan agar o'n olti yil o'n olti yosharda boshlagan bo'lsa o'n olti yil yozgan bu kitobini bitta kitobini shuning uchun biz bu ulug'lik bu yuksaklik bu martaba o'z öz o'zidan bo'lib qoladi yani deb ayt olmaymiz ana shu ulamolar aytadi muvaffaqiyatni bir foizi ilhom olloh tomonidan beroladigan qolgan 99 to'qqiz foizi bandani qattiq qilgan mehnati jiddiy jahdi sabr toqati qanoati matonati tushunarlimi bir foiz ilhom 99 to'qqiz foiz bandani mehnati shuning uchun birodarlar xotirasi kuchli edi yodladi yodladi bo'ldi olim bo'ldimi yo'q akalar imom buxoriy o'zini ustida qattiq ishlagan imom buxoriyni hamrohlaridan biri aytadi bir marta u kishi bilan bir xonada tunashga to'g'ri keldi kechasi bilan turib shu kitobiga yozar edi bir narsalarni yozardi kechasi bilan turib turardi da chiroqni yoqib qo'yib yozib yotar edi yana ozgina turib turib yoqib yozib 18 marta turdi bir kechada deydi ana mehnat ana mashaqqat ana Muhammad ibn xotim aytadi bir kechada 15 martadan 20 martagacha o'rnidan turib chiroq yoqqaniga men guvohman deydi imom buxoriy o'zini hadislarni jamlash haqida shunday deydi men boshqalarga o'xshab hadis yozmaganman agar bir kishidan hadis yozgan bo'lsam imkon bo'lsa shu kishini ismini kunyasini nisbatini hadisni tushunishini bu hadisni kimdan o'rganganligini so'raganman agar u kishi hadisni o'zi aytayotgan kishini o'zidan to'g'ridan to'g'ri eshitmagan bo'lsa uni hadisini olgan emasman aytdikku ikkalasi bir biri bilan ko'rishib bir biri bilan gaplashgan bo'lishligi kerak va bu shart faqat buxoriyda ammo boshqalar esa bunday tafsilotlarni menga o'xshab surishtirmay roviy roviydan to'g'ridan to'g'ri o'zi eshitmagan bo'lsa ham olishavergan abbos ad duriy aytadi muhammad ibn ismoil kabi hadisni diqqat bilan talab qiladigan boshqa kishini ko'rmaganman uning aslini ham farini ham so'rab aniqlar edi xuddi bir toshtani kavlagandek titkilab ikir chikirgacha so'rab keyin edi shuning uchun birodarlar imom buxoriy yosh bo'lib turib o'n minglagan hadislarni yoddan adashmasdan bilganligini xabari atrofga yeygandan keyin u kishini shon shuhrati atrofi affoqqa yoyildi imom buxoriy basraga hadis o'rgangani keldi o'n olti o'n yetti yashar bola Buxoriyda kelibdi deb turib odamlar to'planib qarang basradan ilm o'rganaman deb kelgan odamga basra ahli yig'ilib kelar edi. falon masjidga kelibdi desa odamlar yig'ilib guvlab borishardi minglagan odam o'tirib imom buxoriydan hadis eshitaredi bu narsani xohlamasa ham o'rab olib o'tkazis olib bizga hadis aytib bering derdi demak o'z zamonda odamlari ilmga shunday bir chanqoq bo'lgan ilmga berilgan bo'lgan xuddi biz hozir internetga berilgan bo'lgandaqa to'g'rimi to'ppa to'g'ri ular nimaga berilgan kumirlari ham o'shanga yarasha bo'lgan biz nimaga berilyapmiz bizni kumirlarimiz ham o'shanga yarasha minglagan adatdagi odamlar bu paytda hali imom bahori yosh yigitcha shunday bo'lsa ham odamlar u kishini quvalab yurib hadis aytib berishligini talab qilishardi yusuf i moso aytadi basraning jomiyasida edim bir kishi ey qavm muhammad ib ismoil kelibdi dedi hamma o'tirgan turgan joyga qarab bordi borsak işte. yani, yani yani bir yosh yigitcha ustunni oldida turib namoz o'qiyotgan ekan qarab turdik namozini o'qib bo'lganidan keyin odamlar uni atrofini o'rab olishdi bizga hadis aytib bering deb atrofida to'planishdi ertasi kuni yana minglagan kishilar atrofida o'tiribdi imom buxoriy hadis aytib beradi endi odamlar ko'p minglagan odam orqadagilar eshitmaydi xuddi mana namozdagi takbirni aytgandaqa imom buxoriy aytsa o'nada turgan yana bitta qaytaradi undan keyin yana qaytara shunday qilib eshitishari imom buxoriy basra ahliga qarab ey basra ahli sizlar hadis aytib berishimni so'radinglar men sizlarga sizlarni hamshaharlaringlardan bo'lgan kishilarni hadisini aytib beraman ya'ni roviylari sizlarni shaharinlarda bo'lgan kishilarni hadisini aytib beraman ded hali yosh bola bo'lib turib mana shunday bir ilmga manzilatga hurmatga ega bo'ldi endi ulg'ayganda qanday bo'ldi bu manzilat mashhurlik u kishini quvolab yuribdi abu ahmad abdulloh adi aytadi bu xabarni bir necha mashihlardan eshitganman imom buxoriy bag'dodga keldi bag'dodlik Bağdat muhaddislar imom buxoriyni ilmini xotirasini sinamoqchi bo'lishdi nima qilishdi ular 100 ta sahih hadisni olishdi 10 ta odamga bo'lib berishdi va shuni bir yo'l qilishdiki buxoriyni sinashlik uchun 100 ta sahih hadis 10 tadan bo'lib berishdi Hali 10 ta hadisni aytadigan odam bitta hadisni rivoyatini ikkinchi hadisni rivoyati bilan almashtirib aytadigan bo'ldi birodarlar hadis deganda ikkita narsani tushunamiz hadisni matni va uni sanadi masalan rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan palonchi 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 rivoyat qildida shu falonchilarni yo'li sanadi deyiladi hadis aytilishlik yo'li endi matni deganda payg'ambarimizni tilidan chiqqani demak hadisni rivoyat qilgan yo'lini aralashtirib aytishadigan bo'ldi o'nta odam yuzta hadisni imom buxoriy kelgandan keyin odamlar yig'ilishdi tayyorlangan kishilardan birinchisi turib siz rasulullohning falonchi falonchi falonchidan rivoyat qilgan hadis haqida nima deysiz dedi deb boshqa hadisni rivoyatini sanatini keltirdi imom buxoriy qarab turib bilib turibdi bu hadisni adashtiryatti ekanini bilmayman dedi Hali kishi qolgan tayyorlab kelgan to'qqizta hadisini ham sanadini boshqa hadislarga qo'yib aralashtirib aytdi imom buxoriy qolgan 9 ta savolga ham bilmayman deb javob berdi shunda shu şu, majlisda o'tirgan muhaddislar bir biriga qarab boshini qimlatib qolishdi bu yerda nima bo'layotganligini tushunmagan odamlar ha buxoriy buxoriy "10 ta sahih hadisni bilmayman deyapti bu qanaqa buxoriy deyishdi işte. keyin ikkinchi odam turdi o'sha sanadi bilan matni aralashadigan 10 tasini so'radi ularga ham bilmayman bilmayman deb keyin uchinchi odam turdi u ham shunaqa qilib o'nta hadis so'radi to'rtinchi beshinchi o'ninchi odam xullas o'nta odam yuzta hadisni matnini sanadiga almashtirib birini ikkinchisiga adashtirib aytdi oxirgisi savolini berib bo'lganidan keyin imom buxoriy birinchi bo'lib hadis aytgan kishiga qarab aytdiki siz aytgan birinchi hadisni buxoriy yangi san'at va yangi matn bilan rivoyat qildi siz aytgan san'at siz aytgan matnga tushmaydi u sanat boshqa falonchi matnga tushadi Dedi dedida bu o'rinda birinchi kishi aytgan birinchi hadisning matni uchinchi bo'lib turib aytgan kishining hadisini to'rtinchi matniga tushishini aytib berdi ikkinchi odam turib aytgan hadisni to'qqizinchisini matni beshinchi turib aytgan odamni to'rtinchi matniga tushishini aytib berdi tushunarlimi shunday qilib mana shu yuzta hadisni hammasini matnini sanadiga to'g'rilab qo'ydi yana nechinchi odam qaysi hadis aytganligini ham aniq aniqi to'g'rilab turdi shunda majlisda bo'lgan odamlardan biri aytadi biz u kishini sahiy hadisni eslab qolishiga emas bir marta eshitib kim qaysi hadisni aytdi va qaysi san'atni qaysi matnga aralashtirdi qaysi san'at qaysi matnga tushishini eslab qolgandan dahshatga tushdik dedi shu majlisga guvohi bo'lgan ibn soi bu voqeani eslasa bu insonni oldiga birov tusha olmaydi akalar bular olloh taolo tollab ta olgan bandalar ulamolardan biri aytgan ediyu imomi buxoriyni olloh faqat hadis ilmi uchun yaratgandek edi degan edi ed ed ed. bizni ajdodlarimiz mana shunday bir ulug' buyuk insonlar bo'lgan biz mana shularni bir zurriyotlarimiz biz faqat ularni atini aytib faxrlanishlikka yaraymiz hech bo'lmaganda bizni ibrat namuna bizni kumirlarimiz mana shu insonlar bo'lishligi kerak shoyad bizdan chiqmasa bolalarimizdan chiqar bolalarimizdan chiqmasa nabiralarimizdan chiqar alloh subhan va taolo mana shu buyuk ajdodlarimizga iqtido qilib ularni qilgan ishlarini davom ettirib yana ummatni yuksaklikka olib chiqadigan insonlardan qilishini so'raymizsm alaykum va rahmatullohi